Yoqmandlik insoniyat qarshisida turgan eng katta muammolardan biri. Uni faqat salomatlikka, balki iqtisodiyot va ijtimoiy munosabatlarga ham jiddiy zarar yetkazadi. U butun dunyo bo'ylab keng tarqalgan global ofat bo'lib, har qanday jamiyat uchun xavflidir. Shu boisdan ushbu illatga qarshi Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan ham ayovsiz kurash olib borilmoqda. Joriy yilning 21-avgust kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati hamda Qo'jobod tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda Qoradori 2024 keng qamrovli tezkor profilaktik tadbirining 2-bosqichi davomida giyohvandlik bilan bog'liq jinoiy holatga chek qo'yildi. Olingan tezkor ma'lumotlarga asosan o'tkazilgan tezkor tadbirda Qo'jobod tumanida istiqomat qiluvchi fuqaroning ko'p qavatli uydagi ijarada yashab kelayotgan xonadoni ko'zdan kechirilganida, oshxonadagi muzlatkich ichida og'irligi 5 kg'ga yaqin bo'lgan gashish hamda 1 kg'ga yaqin bo'lgan OP giyohvandlik moddalarini kelgusida sotish maqsadini ko'zlab saqlab kelayotganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan Xo'jabod tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha fuqarolarni giyohvandlik vositalarini, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarini o'tkazish maqsadini ko'zlab qonunga xilof ravishda tayyorlash, olish, saqlash va boshqa harakatlarni sodir etish, shuningdek ularni qonunga xilof ravishda o'tkazish 20 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanishi mumkinligidan ogohlantiramiz. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.